Yurtimizda odamlarning mehnat qilib daromad topishi va yaxshi hayot kechirish uchun yetarli sharoitlar yaratib berilyapti. Avvalo bunga erishishning muhim mezonlari ishlab chiqildi. Ya'ni kambag'allikni qisqartirishda ishsiz aholini kasbga o'qitish, moliyaviy savodxonligini oshirish, tadbirkorlikka qiziqtirish, kredit berish orqali daromad olishiga ko'maklashish yo'lga qo'yildi. Bundan-da ahamiyatlisi mahallabay ishlash tizimi amaliyotga joriy qilindi. Temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftari shakllantirilib, ro'yxatga kambag'al oilalar, fuqarolar kiritildi va manzilli dastur asosida ular daromadli oilaga aylantirilmoqda. Namangan viloyatida 779 ta mahalla fuqarolar yig'inlari mavjud bo'lsa, kambag'allikni qisqartirish ishchi guruhiga 1331 nafar xodim biriktirilgan. Bugungacha barcha mahallalar xatlovdan o'tkazilib, 92.5 mingdan ortiq turli mazmundagi muammolar aniqlangan. Hozirgi kunda ularning 89.1 mingtasi yoki 96.3% ijobiy hal etilgan. Namangan viloyatida temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftaridagi fuqarolarni ro'yxatdan chiqarishda ularni doimiy daromadga ega bo'lishlariga alohida e'tibor qaratildi. Joriy yilning yanvar-noyabr oylarida jami 89.200 ta iqtisodiy ahvoli og'ir oilalarning daromad topishiga erishilgan. Bu degani 4512 ta oila temir daftar, 36179 nafar xotin-qiz ayollar daftari, 48503 nafar yoshlar daftari ro'yxatidan chiqarilgan. Bu sa'y harakatlar qanday tartibda hal etilganini asoslasak, ya'ni avvalo viloyatning shahar va tumanlarida 75 ta tikuvchilik sexlari va kooperativlari tashkil etilgan bo'lib, ular 158.4 milliard so'mlik tikuv mashinalari bilan ta'minlangan va 3848 ta ish o'rni yaratilgan. Daftarlardagi fuqarolarning aksariyati ana shu korxonalarga ishga joylashtirildi. Ikkinchi yo'nalish oilaviy tadbirkorlikni yo'lga qo'yish bo'lib, viloyatdagi jami 35181 nafar fuqarolarga 778.8 milliard so'mlik kredit mablag'lari ajratilgan. Buning natijasida 24.881 ta yangi ish o'rinlari tashkil etilgan. Davlatobod tumanilik Munisa Muhiddinovaning yoshi 35 ta. U ishsizligi, oilaviy holatining tangligi bois temir daftar ro'yxatiga olingan edi. U buni imkoniyat deb bildi va imtiyozlardan foydalandi. Ya'ni ishlab chiqarish kooperativini tashkil etib, tadbirkorga aylandi. Dastlab subsidiya asosida bir necha tikuv mashinalari berilgan bo'lsa, hozirda ular sonini 20 taga yetkazdi. Ayollar daftaridagi xotin-qizlar hozirda u bergan maosh tufayli daromad topyapti. Yurtimizdagi g'amxo'rliklar, tadbirkorlar uchun yo'lga qo'yilgan imkoniyatlardan ruhlanib, u o'z oldiga katta maqsadlarni qo'ygan. Temir daftar ro'yxatida turganman ishsizligim sababli. Mana shu menga katta imkoniyat bo'ldi desam ham bo'laveradi. Sababi men temir daftarda turib imtiyozli kreditlar oldim. Elabod mahalla fuqarolar yig'inida va Gulobod mahalla fuqarolar yig'inida mo'jazgina tikuv sexlari tashkil qildim. Hozirgi kunga kelib mana shu tikuvchilik sexlarimizda 35 ga yaqin xotin-qizlarimiz ish faoliyatini olib borishmoqda va bundan tashqari bandlikka ko'maklashish markazi bilan shartnoma asosida o'quv kurslar tashkil qilganmiz chevarchilik bo'yicha. Shu chevarchilik bo'yicha biz xotin-qizlarimizni uyda o'tirgan xotin-qizlarimizni o'qitib, shularni o'zimizga ishchi qilib olib qolamiz. Bu mahallaba ishlash tizimi bo'yicha ish bilan ta'minlaymiz ularni uyda o'tirishgan holda. Biz ularga ish yetkazib beramiz. Uyda o'tirishgan holda shu ayollarimiz daromad olishyapti hozirgi kunga kelib, bular 100 tadan oshiq. Daftarlardagi fuqarolarning daromadli bo'lishida kasb-hunarga o'qitish ham samarali yo'lga qo'yildi. Ya'ni joriy yilda 15600 nafar namanganlik kasb-hunar va tadbirkorlikka qayta o'qitilgan. Muhim tomoni ularning 12800 nafariga tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish uchun 80.4 milliard so'mlik kredit mablag'lari ajratilgan. Parrandachilikni rivojlantirish maqsadida 25 ta inkubatoriya tashkil etilgan. Xizmat ko'rsatish sohasida 205 ta loyiha ishga tushirilgan. 122000 nafar daftardagi fuqarolar subsidiya asosida yengil konstruksiyali issiqxonalar qurib berilishi hisobiga bandligi ta'minlangan. Mingbuloq tumanining Mehnatobod mahallasidagi Qahramonlar ko'chasi haqida eshitmagan odam vodiyda kam topiladi. Rostdan ham bu mahallada haqiqiy mehnatkash odamlar yashaydi. Har bir oilaning tomorqasi bo'lib, oqilona foydalanadi. Sentyabr oyida viloyat hokimligi iqtisodiyot bosh boshqarmasi tomonidan mazkur ko'cha parrandachilikka ixtisoslashtirildi. Mahallada inkubatoriyasi bor oilaviy tadbirkor Toshqinbek Bozorboyev istiqomat qiladi. U inkubatoriyasiga birdaniga 150000 dona tuxumni sig'dira oladi. Bu 150 dona jo'ja degani. Toshqinbek mahallasidagi 27
yettita. Kichik jomashuydagi 30 ta oilaga 25 boshdan jami 1425 bosh tovuq berib, ana shu oilalarni ham daromadli qildi. 25 ta tovuq bittasi 100 ming so'mdan deganda 2,5 million so'm mablag'im bor. Yana ko'paytiramiz. 20 tasi tuxumga kiradi, xurozlari ham bor ichida. Kuniga 20 tasi tuxumlasa 60 ming so'm daromad bor. Qishdi kunida yaxshi bu. To'raqo'rg'onlik Nazokat Atxamova 31 yoshda. U tikuvchilikka qiziqish kattaligi bois iyul oyida mazkur ishlab chiqarish kooperatsiyasini tashkil etdi. Ayollar, yoshlar daftaridagi xotin-qizlarni hunarga o'rgatib, hozirda 10 ta ish o'rni yaratgan. 4 ta tikuv mashinasi davlat tomonidan imtiyozli berilgan. Tikuvchilik korxonasida mavsumga qarab kiyim-kechaklar tayyorlanmoqda. Ahamiyatli tomoni mo'jazgina sexda tikilgan kurtka kamzullar hozirda Rossiya, Qozog'iston davlatlariga eksport qilinyapti. Men o'zi tikuvchiman. 6 oy bo'ldi ish boshlaganimizga. 10 nafar tikuvchilarimiz bor. Niyatimiz kelajakda shunaqangi ayollarni 100 taga ko'paytirish, ishchilar sonini oshirish. Demak, ularni ham daromadli bo'lishga ko'maklashmoqchisiz. Shunaqa. Juda yaxshi. Bugungi kunda qancha mahsulotlar ishlab chiqaryapsizlar? Ishlab chiqargan mahsulotlaringiz turi haqida ham gapirib bering. Mavsumga qarab, erta bahorda o'sha shorti, shalvar, endi maktab formalari chiqaramiz. Qishki sezonda kurtkalar, vitrovkalar, kamzullar ishlab chiqaramiz. Sumkalarni ham ko'ryapmiz-da? Ora-orada ayollar sumkalarini ham talabga moslab ishlab chiqarib beryapmiz. Mana shu korxonangizda mehnat qilayotgan ayollar qancha daromad topishyapti o'rtacha? O'rtacha 1,5 million daromad topishyapti. Uychi tumanining Obod mahallasi nomiga munosib go'sha. Chiroyli imoratlar, qurilgan katta-katta ishxonalardan mahalla ahlining qanday yashayotganini anglash mumkin. Obodda ham daftarlar ro'yxatiga kiritilganlar qo'llab-quvvatlanyapti. Masalan, Islomjon Ahmadjonovga subsidiya asosida bir sotixli ishxona qurib berilgan edi. U oila a'zolari bilan birga ishxonada yaxshi ish olib bordi. Daromad oilaning farovonligini ta'minlagan bo'lsa, ikkinchi bir yaxshi jihati Islomjon doimiy foydali ish bilan band bo'ldi. Mana shu yerda biz shu o'g'limni ishsizligi uchun qurilgan shu o'g'limni deb mana shu yerdan hozir daromad qilib 4 marta osh ko'k ukroplarni oldik. Orqasidan bunaqa mana bo'liga million degan gullarni yetishtirib, shundan daromad qildik. Qancha daromad topdingiz? Daromadimiz xudo xolisa ko'katdan bir 3 million daromad qildik. Mana bu nimadan bir 500 ming birinchi yil qilishimiz uchun 500 ming daromad qildik. Shu bola o'g'limiz mana shu yerda mehnat qilib birgalikda amalga oshiryapmiz. Davlatimiz ishsiz yoshlarni qo'llab-quvvatlayotganda mana o'zimni o'g'limda ko'ryapman, daromad topyapti. Mazkur mahalladagi Muhammad Mu'minov xonadoni gulchilar oilasi sifatida ko'pchilikka tanish. Qish kunlari bo'lsa-da xonadonga kirgan kishining mavsumga mos gullar chiroyidan bahri dil ochiladi. Oila sohibasi Mohira Mu'minova ayollar daftarida turgani bois unga ishxona qurib berildi. Xonadondagi gulchilik yanada rivojlandi. Ko'chatchilik, oshko'klar yetishtirishga ham qiziqish ortib, yil 12 oy daromad olishga muvaffaq bo'ldilar. Namangan viloyatida kambag'allikni qisqartirish bo'yicha amalga oshirilgan bu kabi xayrli ishlar har bir tumanda o'z ijrosini topgan. Yoshlarni band qilishda 6249 gektar yer maydonlari yoshlar daftarida turgan 31763 nafar o'g'il-qizlarning ikki marotabalab hosil olishlariga zamin bo'ldi. Urganchi mahallasi Namangan tumanining chekkaroq hududi. Aksariyat oilalar tomorqasidan daromad topadi. Mazkur mahalladagi Sadiriddin Komilov Sho'rqo'rg'on kasb-hunar kollejini tamomlagach, o'ziga munosib ish topolmadi. Kamiga oila qurgach, ro'zg'or yuki yelkasiga tushdi. Davlatning ko'magi, ya'ni yoshlar daftari uning joniga aro kirdi. Ya'ni doimiy daromad topish uchun mototkultivator berildi. O'zi shu sohada o'qigani uchun u ishni yaxshi olib ketdi. Buyurtmaga qarab daromad topmoqda. 16 sotixli tomorqamizni avval ketmonda chopardik. Mototkultivator haqiqiy dastiyor va daromad manbai ekan deydi quvonib. Bugun uning topayotgan daromadi ro'zg'origa kor kelyapti. Sadirdim bugun bandsiz-a demak? Ha, bandmiz. Shu menga mototkultivator berilganiga 5 oy 6 oy bo'ldi. Daromad topib kiryapman, 100 ming, 150 ming har xil. Ajoyib. Mana shu mototkultivator afzalliklarini aytib bering. Qancha gektarni kultivatsiya qiladi, qancha benzin sarflanadi? 20 sotikka 8 litr, 9 litr benzincha. Bitta oila tebrasi bo'ladi. Chetda ishlagandan yaxshi. Sadirdin, bu sizga davlat tomonidan bepul berildi, to'g'rimi aytib bering? Ha, davlatimiz tomonidan bepul berildi.
o'sha yoshlar daftarida ishsizlar ro'yxat dedik. Sadriddin Komilovning xonadoni katta yo'l yoqasida bo'lgani bois, yaqinda dala do'koni ham tashkil etilgan. Ikki tomonlama daromad albatta oilaning farovonligini ta'minlaydi. Norin tumanidagi Domar mahallasida yashovchi Asilbek Mamatisoqov bu yil 25 yoshga to'ldi. Intiluvchan mehnatkash yigit ayni paytda Namangan muhandislik qurilish instituti sirtqi bo'lim 3-kurs talabasi. Uning yashash sharoiti, oilaviy ahvoli e'tiborga olinib, yoshlar daftariga kiritilgan edi. Serharakat yigit berilgan imkoniyatdan oqilona foydalanmoqda. Bugun qorasidagi qo'ylar soni ortib borishi barobarida mo'jazgina issiqxonasi ham kishi havasini keltiradi. Eng asosiysi yoshlar daftari Asilbek kabi yigitlarning nafaqat moddiy, balki ma'naviy dunyoqarashi bo'lishida ham muhim omil bo'lmoqda. O'zimizga foyda bo'lsin, o'zimiz yonimizga qolsin degan maqsadda parni qildirganmiz. Endi hozirgi vaqtda 9 ta qo'yganmiz, hozir 19 ta bo'ldi. U ham kredit, bu ham kredit, lekin kredit to'lashda boshqada qiynalish yo'q. Hozirgi vaqt qurtmayapmiz, erta bahor bitganda badring ekkanlik. Badringdan 1.5-2 million oshiq foyda ko'rganmiz. Undan keyin men qurpni ekdik. Mana endi hozir limon ko'chatlar olib kirib qo'yganmiz. Limon ko'chatlari buni parnikda qurpnayda olib olganimizdan keyin undan keyingi hosiliga samsoq. U ham chiqib yotdi. Uni ham hamma hosilda bo'lgandan limon o'tkazamiz. Niyat bor ichiga. Kreditga olsa hamma narsa bo'ladi. Faqat odamdan harakat, mehnat bo'lish kerak. Agar odam mehnat bilan harakat qilmasa, bir joyda to'xtab qolsa, u odam rivojlanishdan to'xtaydi degan hisob bo'ladi uni. Norin tumanida bu kabi yoshlar talaygina. Tahlillarga ko'ra bugungi kunda 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yigit-qizlar soni 34 mingdan ziyod. Joriy yilda ularning 3215 nafari yoshlar daftariga kiritilgan edi. O'tgan qisqa davr mobaynida olib borilgan tizimli ishlar natijasida ro'yxatga olinganlarning 3126 nafari yoki 97.2% daftardan chiqarildi. Xullas, 2021 yilda Namangan viloyatida kambag'allikni qisqartirish bo'yicha juda ko'p xayrli ishlar amalga oshirildi. Qanchadan qancha oilalar muqim daromad manbayiga ega bo'ldi, band etildi. Bu albatta namanganliklarning bugunidan rozi bo'lishlariga zamin yaratadi.